assalomu alaykum azizlar qalaysizlar charchamayapsizlarmi eson omon yuribsizlarmi demak ellik ikkinchi paragrafni yechimlarini boshigauramiz qaysi mana uzoq fizika to'plami bo'yicha boshlayapmiz har doim shunday ishlayapmiz Ha? demak ikkinchi oyning yer atrofida orbita bo'ylab aylanishdagi tezlanishini toping debdi mayli topamiz ikkinchi qaranglar buni ham oson uzilib miyamga kelib qoldi to'g'risi borku boya chiqib qoldi demak yer bilan oy orasidagi masofa oltmishta yer radiusiga teng ekan deyapti ha oy markazlaridagi orasidagi masofa shunaqa ekan oy bilan yer markazlari orasidagi masofa keyin j ni berib qo'yibdi de o'n deb oling deb o'n metr taqsim sekund kvadrat bo'ldi boshqa hech qanaqa ma'lumot yo'q undan foydalanib bizlar ani ağ topishimiz kerak ya'ni markazga intilma tezlanishi deganmi tezlanishi degan faqat endi u oy tekis harakat qiladi bilasizlar a mana bu orbita bo'ylab mana bu yerda yer turgan bo'lsa atrofida oy tekis harakat qiladi aylana bo'ylab tekis harakatda albatta markazga intilma tezlanish va markazdan qochma tezlanish degan narsa bo'ladi anormal end i mayli markazga intilma deylik shuni xullas buni f mq deymiz mq f markazdan qochma bunga nima ta'sir qiladi gravitatsiya kuchi ya'ni yer oyni gravitatsiyasi bilan tortb turadi tushunarlimi demak mana shu ikkalasi muvozanatlashgani uchun bu oymamo yerni atrofida nima qilib yuribdi aylanib yuribdi mazza qilib nechi yildan beyon neydiku demak markazdan qochma teng e f gravitatsiya kuchi ekan markazdan qochma kuch nimaga teng e m ko'paygan a normalga ya'ni markazdan qochma tezlanish yoki tushunarlimi markazga intilmay tezlanish markazdan qochmay tezlanish bilan teng bo'lardi to'g'rimi ana demak mana shuni topish kerak ya'ni gravitatsiya nima bo'ladi gamma m yerniki m oyniki bo'lingan oltmish erni kvadrati bo'ladi endi nimaga oltmish erni kvadrati bo'ldi endi dabdurustdan chunki mana yer bilan oyni orasidagi ya'ni markazlari orasidagi masofa oltmish erga teng bo'lyapti tushunarlimi mana berib qo'ygan o'zi aytib qo'ygan shuning uchun mana bu yerga ge... markazlar orasidagi masofani olamiz deb o'rgatgandim man to'g'rimi mana oyni massasi damini oladi a normal teng gamma m taqsim 3600 r kvadrat mana gamma m taqsim r kvadrat nimaga teng edi Ha? j ga teng edi j bo'lingan 3600 ming olti yuz mana demak a normalimiz ya'ni tezlanishimiz bir taqsim uch yuz oltmish bo'lar ekan chunki jmz o'n bo'li shunaqa bo'ladi metr taqsim sekund kvadrat ani oson usuli bu oldinlari rosa o'rtanib qiynalib ishlardik buni to'g'risi borku aytyapmanku har dars manda bunaqa yashirib o'tiradigan anvi yo'q shartta shartda aytaman bilsam bilmasam bilmayman deyman oyning massasi m yerning massasi katta m oy va yer markazlari orasidagi masofa ir oyning yer atrofida tezligini aniqlang tezlanish aylanish tezligi qanday ha bo'ldi endi bu holatda boshqacha berilibdi mana oyning massasi em debdi mana oy ya'ni oy aylanib yuribdi yerda atrofida yer mana bu katta m debdi buni massasini kichkina m debdi endi markazlari orasidagi masofani er de. deb ol debdi bu yerda oltmish er ya'ni bu er yer radiusi edi oltmishta yer radiusiga teng deb ol degandi shuning uchun oltmishta yer radiusi deb ishladik bu yerda endi er yer deb ol debdi endi de. buni tezligini topib ber deyapti qanday tezlik bilan aylanadi bu deyapti de oy a e endi oy qanday tezlik bilan aylanishini topish uchun mana bu yoqqa f gravitatsiya kuch tortadi bu yoqqa f markazdan qochma to'g'rimi shu ikkalasi muvozanatlashgani uchun xuddi mana shunday ya'ni m deymiz mana markazdan qochmani o'rniga m v kvadrat taqsim r deb yozsak ham bo'larmidi bo'lardi mana bu a normal o'zi v kvadrat taqsim er ediku to'g'rimi o'shani yozsak ham bo'laveradi bunaqa yozsak ham bo'laveradi ikkalasi ham bir narsa markazdan qo'chma kuchni o'tganimda tushuntirib berganman teng bo'ladi nimaga gravitatsiyaga gamma m m taqsim r kvadrat mana kichkina emla damini olyapti demak v ni topadigan bo'lsak mana v teng r kvadrat bilan r ketdi ildiz osti gamma m taqsim r bo'lib qoldi bo'ldi muammo unaqa to'polon qiladigan narsa yo'q ekan-ku, yo'q ekan ana endi sun'iy yo'ldosh orbitasining radiusi 4 marta kamaytirilsa degan bir ajoyib masala bor ekan hozir man o'chirib olay keyin ishlab beraman demak darslarimizni shu har dars man javrayotganday youtubeda ko'ringlar imkoni qadar maylimi chunki yana 25 yanvar kuni bor-ku. borku youtubeni ham monetizatsiyaga uladik endi majbur bo'ldik shunga ulamasak bo'lmaydida ya'ni monetizatsiya degani pul keltirib de e. turar turarkanda u ham tushunarlimi to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman de. endi o'chiring kerak emas desanglar o'chirib tashlayman точно manga kerak emas u lekin nima qildik uladik baribir qiziqishda <laughs> demak sun'iy yo'ldosh orbitasining radiusi 4 marta kamaysa deydi demak sun'iy yo'ldoshning orbitasining radiusi dastlab R edi, keyin 4 marta kamaydi ya'ni R taqsim to'rt bo'lib qoldi bu R1 dastlabki holatda bu keyingi holatda R2. 4 marta kamaysa aylanish davri qanday o'zgaradi deyapti ya'ni t 2 taqsim t ni hisoblab ko'raman shunga qarab aytaman maylimi anavi mavzuni o'tganda bundan oldingi videomiz o'n to'qqiz minut bo'lib qoldi o'zi kamdan kam bo'ladi a o'shanaqa kam videolarimiz odatda ko'p ko'p bo'ladi o'shanda aytdik kepler qonunied tushuntirib berdim t bir taqsim t ikkini kvadrati bu nima ekanligini ham ma'nosini ochib berdim to'g'rimi o'sha yerda r bir taqsim er ikkini kubiga teng bo'ladi dedim keplerning uchinchi qonuni bu dedim ikkitasini gaplashdik nima ekanligini demak mana mana shu yerdan t birni t nisbatan topsam bo'ldi olam guliston mana endi xohlam buni topaman xohlang buni topaman farqi yo'q demak t birni t ikkiga nisbati n kvadrati teng bo'lyapti r1 ning o'rniga R qo'yaman mana R r2 ning o'rniga r taqsim to'rt er taqsim to'rt desam 4 yuqoriga chiqib ketadi ko'pay kubi bo'ladi erlar ketsa 4 ning kubi 64, ikki tarafdan ildiz oliboam t bir taqsim t ikki teng mana bu to'rtni kubi oltmish to'rt oltmish to'rtdan ildiz olyapman sakkiz bo'lib qoladi to'g'rimi ya'ni t ikkini topsak t bir taqsim sakkiz bo'lib qoladi demak ikkinchi holatda aylanish davri birinchi holatdagiga nisbatan sakkiz marta kamayar ekan tushunarlimi bo'ldi muammo hal o'n ikkiga o'tamiz endi o'n ikki shu o'zi unchalik ko'p ishlamas ekan youtubeda yani. ham bu prosmotrlarimiz mingta o'n mingta yuz mingta bo'lib ketsa bir нормальный kelar ekan youtube ham u voy bu oshirib toshirib yotgani yo'q man ham endi zo'r bersa şey kerak deb o'ylabmanda de. mayli demak er radiusli aylana bo'ylab orbita hmm, bo'ylab harakatlangan yer sun'iy yo'ldosh davri t oh, bo'ldi t bilan qanday bog'langan ekan hop gen. mana mana ya'ni r er radiusli aylana bo'ylab deyapti r er radiusli aylana bo'ylab aylanayotgan sun'iy yo'ldoshning aylanish davri t mana bu t r er bilan qanday bog'langan deyapti mana shu kepler qonunida tushuntirib bergandim shu xuddi shu narsa ya'ni mana shunday bog'langan to'g'rimi ya'ni mana t proporsional bo'lib turibdi t ni kvadrati erni kubiga proporsional bo'lib turibdi to'g'rimi to'g'ri proporsional t bir r er bir t ikki r er ikki to'g'ri proporsional bo'lib turibdi endi ikki tarafdan ildiz olborsak t proporsional bo'ladi ildiz ostida r er kub bo'lib qoladi bo'ldi muammo yo'q demak tmi erning kubini ildizdan olganimizga proporsional ekan ko'pchilik shuni so'raydida shuning uchun aytib qo'ydim mana o'zi oson bo'lganini shu -şu. gap shu bilayman <laughs> youtubeni nima qilamiz uni ko'ryapsizlar ku prosmotrlari juda yam kam bir tiyin ham bermayapti hozircha <laughs> hozirchay o'zi yigirma beshinchi yanvarda ulagan bo'lsak uni nima million dollar tashlab qo'ysimmi shotimga ha <laughs> mayli demak e, mazza qilib mana fizikani o'rganinglar vapshe kerak emas o'n yetti gapirganimga <laughs> pushaymonman demak yer sirtidan yer radiusiga teng balandlikda sun'iy yo'ldoshga qanday gorizontal tezlik berilganda u yer atrofida aylana bo'ylab harakatlanadi debdi yer sirtidan yer radiusiga teng balandlikda demak qashimiz yerga teng ekan Mana o'shani qanday tezlik bersak gorizontal tezlik bersak u yer atrofida boyagiday tezlik bilan harakatlanadi deyapti mana shu v ni topish kerak yer uchun birinchi kosmik tezlikni berib qo'ygan sakkiz deb demak qarang mavzuni o'tganda tushuntirdim buni ham hash balandlikka chiqib otamiz dedik va mana bunday aylanib yursin dedik mana endi o'sha hashimiz erga teng ekan hash balandlikdagi v qanday topilardi a formulasini keltirib isbotlab bergandi Ha? gamma m taqsim er plyus hash edi o'zi odatda gamma m taqsim er bo'ladi to'g'rimi ya'ni yerni sirtidan o'zini aylantirsak mana bu buni ham isbotlab bergan to'g'rimi endi mana uni hisob kitob qilsam gamma m taqsim ikki r er bo'ladi to'g'rimi mana mana gamma m taqsim r er degan narsani o'rniga o'zimizni birinchi kosmik tezlikni qo'yamiz ya'ni sakkiz kilometr sekund o'shani qo'yib yuboraman mana gamma m taqsim ya'ni v taqsim ildiz osti ikki bo'lib qoladi ya'ni sakkiz bo'lingan ildiz osti ikki bu sakkiz bo'lingan biru qirq bir degani o'shani bo'libosak bo'ldi mana kalkulyator ham bu yoqda qolib ketdi mana sakkiz bo'lib biru qirq bir besh butun yetti desak ham bo'lar ekan nima ekan beshu yetti ekan o'zi demak beshu yetti kilometr sekund ekan ana bo'lmasa muammo hal o'n sakkizga o'tamiz mana shu yerga sig'sa kerak deb o'ylayman yerning zichligi zichligi yer zichligi bilan birday ei zishligi ekan qandaydir sayyoranida e, yerni zichligi bilan bir xil ekan ya'ni yerni zichligiga teng ekan radiusi esa yer radiusidan ikki marta kichik deyapti mana bu sayyorani radiusi yerni radiusidan ikki marta kichkina ekan kichik bo'lgan plane, planeta uchun birinchi kosmik tezlik qanday bo'ladi yer uchun sakkiz kilometr soat deb oling debdi yani yer uchun sakkiz kilometr sekund soat deb yuboribman xafa bo'lmaysizlar endi biza ham odammiz deydiku <laughs> demak o'sha sayyora uchun birinchi kosmik tezlikni hisoblaymiz v sayyora so'raq o'sha sayyorada endi o'zi birinchi kosmik tezlikni zislikka bog'lab olishim kerak oldin bo'lmasa bo'lmaydi og'aynilar zislikka bog'liqemas otib ketsam bo'lmaydi demak zislikka bog'lab olaman v teng ildiz osti gamma m taqsim er edi endi bunda zislikka bog'lash uchun gamma deyman mni o'rniga ro deyman v deyishim kerak Ro rovi deyishim kerak to'g'rimi mni o'rniga v deganimiz hamma sayyoralar deyarli sharsimon shaklda bo'ladi demak sharni hajmini qo'yaman 4 taqsim uch pi r kub taqsim r mana. mana demak r kub bilan r ketadi nima qoladi ildiz osti gamma ro 4 taqsim uch pi deymizda mana er er bu yerda er kvadratku er chiqadi ildizdan mana. bo'ldi mana demak bu yerda shunaqa ekan sayyorada qanday bo'ladi mana? Zichlik bilan yerga bog'ladik demak boyagi sayyorada v sayyorada ildiz osti gamma ro 4 3 uch bo'ladi-da. mana bu ro sayyora bo'ladi mana bu er sayyora bo'ladi mana. bo'ldi er sayyorani o'rniga erni o'zini qo'yaman mana. o'chirib tashlayman mana bu er ro sayyorani o'rniga demoqchi edim er sayyorani o'rniga er taqsim ikki mana er taqsim ikki qo'yaman bu mana bu narsa nimani beradi mana mana shu narsa v ni beradi mana ya'ni v taqsim ikki bo'lib qolar ekan ya'ni to'rt kilometr sekund bo'lar ekan ya'ni sekundiga to'rt kilometr degani mana bo'ldi o'n sakkiz ham hal bo'ldi bu o'zi nima deydi shunaqa ah, bir g'alati mavzu o'zi bu nima desam ekan unchalik bir mazza qilmayman man mana shu mavzuni masalalarini yechganda deymanku mayli endi de buni ham bir joyda keragi bordir man mana shu mavzuga men ham yoqmasam kerak ha mayli o'n to'qqiz o'n to'qqiz a bu masalani mana shu masalani mana man ishlamayman o'n to'qqizni lekin hozir yana bir marta harakat qilib ko'raman yana ishlaolmasam xafa bo'lmaysizlar to'g'risi borku shu paytgacha ishlamaganman nimagaligini bilmayman har doim masalaga to'nkiganman aybni san bo'ladigan masala deganmanda bunga demak yer aylanishsi new bo'lgan sun'iy yo'ldosh yer atrofida doiraviy orbita bo'ylab harakatlanishi mumkin agar shunday bo'lsagina chastotasi bo'ldi bunday deyapti mana hozir chiqsa chiqdi bu sizlarni ko'z oldinglarda bo'lmasa bo'lmasa manga kerak emas bu masalaeyd masa er radiusdi yerimiz bor endi qanday chastotasi bo'lsa deydi qanday <laughs> chastotada aylanganda yer atrofida aylanib yura oladi deydi sun'iy yo'ldosh yani deydi endi buni balandligini yani. bermagan sun'iy yo'ldosh endi biza birdan kallamizga keladi u balandlarda yuradi to'g'rimi gravitatsiya deyarli yo'q joylarda to'g'rimi mazza qilib aylanib yani endi lekin buni yerni sirtida qilib ishlaymiz chunki bizga balandlik bermaganda qandaydir balandlikda de, yuribdi deb aytmagan shuning uchun masalan yana bir marta o'qiy suniy yo'ldosh yer atrofida doiraviy orbita bo'ylab harakatlanishi mumkin bo'lgan mumkin agar chastotasi shunday bo'lsagina deb chastotasini topishimiz kerak mayli endi zorimiz bor zo'rimiz yo'q demak boyagi nimaga qo'yamiz buni v teng ildizoi jr buni isbotini qilganmiz to'g'rimi qayerdan keldi bu nimaga keldi mavzuda vijirlab tashladik endi uni yana bir marta vijirlab o'tirmaymiz v o'rniga ikki pi r er, nini qo'yamiz teng ildiz osti j r -er. shunday bo'lishi shart majbur balandlik bermagandan keyin shunaqa ya'ni sun'iy yo'ldosh orbitasini mana bu yerdan qanday balandlikda ekanligini aytmadimi yerni sirtida yuribdi ya'ni radiusni yonida gaplasha olmaydigan balandlikda yuribdida u judayam radiusga qaraganda mana bu yerning radiusiga qaraganda ke kamroq balandlikda yuribdi deb qarayman ha bo'ldi nuni topaman n teng ildiz osti j r -er. taqsim 2p ikki pi 2 e p obbo er. men ham sharmanda qildimku bu ham bo'ladi 1 taqsim ikki pi ildiz osti j taqsim er bo'lib qoladi to'g'rimi mana endi 1 taqsim ikki pi ya'ni toi oltiyu yigirma sakkiz bo'ladimi ikki pimiz pi ko'paygan ildiz osti jmiz o'n er olti ming yana kilometrda metrga o'tkazishim kerak mana bu bittasi ketdi mayli endi qarang buni hozir aylana taqsim sekundda chiqadi birligi to'g'rimi endi buni birligini aylana taqsim sutkada so'rab qo'yibdi bir sutkada nechta sekund bor bir sutkada 86400 sekund bor shuning uchun buni ko'paytirib yuboraman 86400 ga. shunda bu aylana taqsim sekundga o'tadi Mana. manda ayb yo'q chiqmasa demak sakson olti ming to'rt yuzni mana bunga bo'lib olay yaxshisi yaxshi bo'ladi sakson olti ming to'rt yuzni bo'lib olamiz olti butun yigirma sakkizga voy voy nima bu b o'n uch ming yetti yuz ellik sakkiz desak bo'lar ekan taxminan o'n uch ming yetti yuz ellik sakkiz shuni boshidan bo'lib ko'rishim kerak man tochni sakson olti bo'laman olti butun yigirma sakkizga to'g'ri 13.758 uch ming yetti yuz ellik sakkiz ekan to'g'ri bo'libman endi olti ming to'rt chiqadi sakson chiqadi mana bu yuzdan 10 chiqadi mana demak 800 yuzga bo'lishim kerak endi bu chiqqan javobni chiqqan javobni yana bo'laman 800 yuzga 17. 17. o'n yetti aylana taqsim sutka chiqib qoldi Now, like yes, sure o'n yettiyu bir deganda bu bu yerda endi nima qilishim kerak man ilojim yo'q boshqa mana chiqqan narsa yana shu daddala balo chiqdi endi uyog'iga man bilmayman to'g'risi kimdir bilsa manga o'rgatsin shuni keyin bir qaysidir videomda aytib uboraman gaplashamiz qani bu yigirma ikki sutka chiqishi kerak edi adashmasam aylans bo'lgan yo'l tosh yer atrofida doiraviy orbita bo'ylab aylanib bo'ylab harakatlanishi mumkin agar shunday bo'lsagina <laughs> y mayli javobini ko'raylik ellik ikkini o'n to'qqizi man shunaqa odamman ellik ikkini o'n to'qqizi ye javob ekan o'n ekan bilmayman to'g'risi chunki har doim aytganman man bu misolga sen manga yoqmaysan deganman ko'rdinglarmi agar bilsanglar manga o'rgatinglar yaxshi bo'lardi demak o'chirib tashlayman tinchgina bu ranin masala deb o'ylayman yana bilmayman yana bilmadim kimdir o'rgatar undan oldin o'zim o'rgansam o'zim aytib qo'yaman sizlarga nasib qilsa kimlardandir so'rayman deydi jism ekvatorda vaznsiz bo'lishi uchun yer sutkasining davomiyligi qanday davomiylikka ega bo'lishi kerak buni ishlaymiz jism ekvatorda vaznsiz bo'lishi uchun yigirmanchi ekvatorda mana yer endi uzuk chiziq çözü bilan chizmaymiz ekvatorda vaznsiz bo'lishi uchun bu yoqqa og'irlik kuchi bu yoqqa markazdan qochma kuch mv kvadrat taqsim r ikkalasi teng bo'lishi kerak ya'ni o'sha jismga ta'sir qilayotgan og'irlik kuchi ya'ni yer tomonidan tortuvchi kuch va aylanish natijasida hosil bo'layotgan markazdan qochma kuch teng bo'lganda bu yerda jism vaznsiz bo'ladi uni ko'p marta gaplashganmiz to'g'rimi masalalarda mg teng m v kvadrat taqsim r masala damini oladi ya'ni sutkaning davomiyligi qanday bo'lishi kerak desa mana bu yerning aylanish davri qanday bo'lishi kerak degani shu demak v o'rniga nima qo'yamiz v teng ikki pi r er, taqsim t ni qo'yamiz va t topamiz endi j teng v ni o'rniga qo'ydim to'rt pi kvadrat r taqsim t kvadrat bo'lib qoladi to'g'rimi mana bu r kvadrat tepada bo'ladi r bilan qisqarib ketadi a mana bu r bo'lib qoladi t ni topsak ikki pi ildiz osti r taqsim j bo'lib qoladi mana ana oh o'chir olti butun yigirma sakkiz ko'paygan rimiz ildiz osti olti ming to'rt yuz ko'paygan <coughs> ming bo'lingan o'n mana olti butun yigirma sakkiz mayli kalkulyatorim qani ha bu yoqda ekan bo'ldi demak kalkulyatornim keraka bo'ldi oltiyuz yigirma sakkiz ko'paygan mana bu ming bilan bittasi kessa mana bundan sakson chiqadi mana bundan o'n chiqadi endi buni sekundda chiqaramiz hozir bizlar olti butun 80. sakkiz ko'paygan 10. 800 o'n sakkizzga ko'paytirib qo'ysam bo'lmasi shuni endi shuni sekundda chiqdi minutga 60 oltmishga bo'laman sakson to'rt chiqadi bu yaxshi masala sakson to'rt aytganingni qiladi sakson to'rt ming bo'ldi e javob endi planeta atrofida kichik balandlikda orbita bo'ylab aylanish davri t bilan yerni zichligi qanday bog'langan debdi bo'ldi demak 20 nechchi 2 oxirgisi endi planeta bu atrofida ya'ni yerda atrofida t davrida qandaydir t davr bilan aylanib yuribdi deydi va mana bu planetaning zichligi ro bo'lsa t ro bilan qanday bog'langan deyapti mana mana shuni hisoblash kerak mana v teng boya nima chiquvdi ildiz osti gamma 4 taqsim uch pi mana bu yerda ro keyin ko'paygan r er chiquvdi to'g'rimi shunaqa chiquvdi esladinglarmi mana shu narsani demak mana buni o'rniga boya qaysidir masalada ishladik xullas demak buni o'rniga 2 pi r er, taqsim t ni qo'yamiz shunda teng bo'ladi ildiz osti gamma 4 taqsim uch pi ro bo'ladida keng ko'paygan er bo'ladi mana buni to'ntartirsam buni ham to'ntarib majbur bo'laman va ro mahrajga tushib ketadi to'g'rimi demak t proporsional ekan bir taqsim ildiz ostida roga ya'ni t bir taqsim ildiz osti roga proporsional ekan ya'ni yerning mana bu sun'iy yo'ldoshning aylanish davri yerning zichligiga ya'ni aylan mana shu sayyoraning zichligiga mana bunday bog'langan ekan bir taqsim ildiz osti roga job demak bo'ldi qolganlarini o'zlaringiz hal qila olasizlar darslarimizni boshqalarga ham ulashinglar boyagi sharmandalik holatlarimizni hamma ko'rsin <laughs> ha mayli salomat bo'linglar